tolibon guruhining bu qarori jiddiy tashvishlarni tug'dirgan biz bilan suhbat qilgan bir qator davlat ishchilari bunday sharoitda ishlash qiyinligini aytmoqdalar hamda bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda ham jiddiy munosabatlarga sabab bo'lib kelmoqda tolibonning tashqi ishlar vazirligidagi manbalardan birining bbsga aytishicha ertalab ishxonasi borayotgan bir paytda soqoli bo'lmagani sabab to'xtatilib tanbi bo'lgan shuningdek bir qator davlat ishchilariga ko'ra tolibonning amr va nahiy vazirligi muomirlari har bir davlat idorasi eshigida turib qaror qanchalik amali bo'lishini jiddi tekshirib kelmoqdalar oldinroq ruytars xabar ojonsi ham tolibon barcha davlat ishchilariga soqol qo'yish va ko'ylak ishton kiyib idoralarga borish buyrug'ini bergani haqida xabar qilgandi tolibonning amr va nahi vazirligi so'zchisi bbc bilan e, bo'lgan suhbatda ushbu vazirlik xodimlari soqol qo'yish masalasini tavsiya qilganlarini aytdi